Artishok va Fermer. Salom. Bugungi videomiz 3-qismi survival. Esingizlarmi, aytgandim 3-qismi chiqadi. Mana bo'lmasam, let's go. Ketdi. Day, ketdik, Bobur, nima qilyapsan bu yerda? Qaranglar, shuncha narsa bo'lib ketdi. Mana Bobur uyi. Biz ketamiz bu yerda, o'tga. Men ketmayman, sen ketasan. Aytdi, uy qurishimiz kerak. Uyimiz yonib ketgan. Hop, hop. Hop, olamiz, qo'yamiz. Go'shtlari qayerda ko'p bor. Mana shu uyni boshlaymiz. Qani, bo'lmasa qani nechta narsalar qilishimiz kerak. Xo'sh. Bor, bular yetadi. Hozir hisoblab chiqsak, qop-qora bo'lib qoldi. Ko'ra bay bo'lyapti. Mana shu yerda yetadi. 2, 3, 4, 5, 12, 13 qilamiz. Bo'ldi. Qanday 3, 3ta, 4ta, 5ta, 6ta, 7ta, 8ta, 9ta, 10ta yetadi. 1, 2, ha, shunaqa qilamiz. 3, 4, 5, qayta olamiz. 2, 6, 7, 8, 9, 10. To'g'ri bo'ldi. 1, 2, 3, 4. Mana buni qo'ydik. Qo'yamiz, qo'yamiz. Mayt xato bo'libdi. O'tishi. Qaytib tursa, Sen jahonda. Ha, ko'ryapman. Mani uyim tog'da. Saniki? Qayerda aytasan, tepamda. Tog'im o'sha yer. Tog'miz? Hayır. Ne shunchaki jichcha joyi? Bo'pti, endi men. Bo'ladi. Ani bo'ladi. Endi tosh, tosh. Mana. Mana shuni olsak, hozir ustiga qo'yib qo'yadi. Shuning uchun olamiz. Jahon, mani uyimiz yonida do'konda nimadir bormidi? Bilmadim, bor edi-yu. Ha. Fermer, o'ldingmi? Qanaqasi o'lding? Enderman o'ldirib tashladi. Wow. Qayerda u? G'orda ekan. Shuni ustida qotdi. Masalan, video boshladi. Bobur meni Boburjon chaqiryapti. Nimadir bo'pti. Nimadir bo'lgan. Qani? Mana men bitta kravatimda o'tirib ko'rgan. Men bu yog'ini ikkitasini hisob. Bu tomondan ham payki, bu tomondan ham payki. Qaysi shunda nima bo'ldi? Bu qoldi, qo'limdan jinni. Sen uyini ko'ryapman Bo'lyapti. men. Qachon? Urganga o'xshab sakrab ketdi-da. Jahon, uying, voy Davay. bu. Sen bu uyni qurguncha million yillar ketadi. Men shu Tema, tema. 5 minutda qurib tashladim. Qaytdi. Nima? 5 minutda. 5 minutda Nimaga qurib tashladim. nima uryapti man? Skeletda Menga bular skelet bo'lmay o'ldi. Qarasana. Men mavg'ulman, daraxt mazalar. Sakrab yuraman demoqchi edim. Bo'ldim, qarasan. Iflos. Mana ha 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 hech nima qilolmaydi mana. Manga Menga otyapti. Jahon, ur. bo'ldi. Bo'ldimi? Ha. Menga ber. Nima beraman? Suyagini. Mazani? Ber Menga uni. kerak, menga kerak. Men buni men qilaman. Olma uni, iflos kalon o'qini. Uyim qani? O yana ekan. Mana shu yerga qochdi Boburjon. Mana shunday qilamiz. Jahon, ber suyagini. Menga kerak. Nimaga? Shunga. Eslama. Uyim seni tagini boy nimani sumka. Nega uryapsan meni? Qayerda urdi Bobur? Hozir urding-ku, sen nimaga meni uyimni surka dedilaring boy? O'zlaring uylaring surka. Hali Hey. uylaring yo'q ham-ku. Gadoyvachchalar. Qayerda o'zingsan? Uyim tagiga kelib olib мусорка. O, bu meni hovuzim yo'qol, nima qilyapsan hovuz? Saniki emas. O, bu meni hovuzim. Мусорка qilib tashlama o'zing Qayerda men uyimga yo'l qilyapman. Nimaga yo'l qilasan bu yerda? Bilmayman. Qayiq qo'yib qo'y ikkita. Shu qayiq yasa. Ura. Nima ko'tarilib ketyapti вообще. Bu мусорка lar Mana shu tozala мусорка loylari. Qani qayiq? Qayiq uchun u anaqa Olam мусорка yog'ochlaring. Manga вообще. Qani qayiq uncha qayiq shu mana yosish kerak. Qani Man qayiq? nima qilmoqchiman aytyapman, aytaymi? Mancha tog'li yo'l qilmoqchi. Ya bila. Qayiqqa yetmaydimi? Bilo. Billa billa habadu yabadu babadu. Meni daraxt bor-u, shuncha daraxt bor. Babadu babadu. Qanaqasiga qayiqqa yetmaydi? Voy iflos deb hozir. Endi tushundim. Ana endi yasolaman. Oshimiz kelgan. Bor. Mana bitta olib tashlaydi. Iflos. Ana endi tushibmiz. Yo'qotamiz. Ana yetib keldik. U i a a. Bo'ldi, tushdik. Keldik. Tosh kerak bizga. Voy, do'stlar, mana shu bayi bo'lyapti, yo'qolmayapti. Chiqishimiz kerak. Boburjon, senga yomon xabarim bor. Chiqdim. Yo'q, nega chiqib turaverasan? Mana qara, qorayib qolganmi? Mana hozir. Nima bo'pti? Mana hozir ko'rsin. Nima bo'pti qorayib qolgan? Yomoni. Sen ham aytgandek qorayib qolgan. Ha, undan keyin onam qo'ygandan keyin joyi. Mana hozir ko'rsin. Mana. Ana. Mana ko'rdingmi, qop-qora. Mana. U anavi qanaqadir maxluq bor. Mana bu qorayib qoldi. U ana aylanib ketdi. O'sha. Qansan? Men ham qorayib bo'lib ketyapti Bobur. Men ham ko'ryapman. Ay Bobur shuni. Men ham ko'ryapman. Enderman unda uzun bo'lganda shunaqa bo'ladi, Jahon. Shunaqa O'sha boshladi. Qorayib qoldi. Nima qilding Bobur? Atayin qilyapsanmi? Atayinmi? O'ldirib tashlayman endi. Nima? Atayin qildingmi Nima Bobur? qildim men senga? Ko'mib qo'yding. Jinni men seni nimaga ko'maman? Ko'mibsanmi Bobur? Men bilmayman. Hozir Nima? O'ldirmaysan. Nima qilding ko'mib meni? Sudga beraman hozir. Nega u meni ko'mib ketdi? Narsa endi. Video olasanmi hozir? Ha, olyapman. He, mani gaplarim hozir videoga qo'yasan. Qo'y, sudga beraman. Sudga beraman. Daqa. Hozir o'ldiray. Nima o'ldirmaysan? Nima? Nega meni ko'mib tashlading? Men seni ko'mganim. Hozir seni ham ko'maman. Agar o'ldirsa ikkinchi o'yiningni o'ynaman. Yo'qol, bu meni uyim. Ne ana qilding? Voy, analar it quvilyapti. Sekin. Suka. Nasıl kaçırıyor yaptınız? Söküşüne qaranglar. O meni bu tog'dagi uyim bu. Nima bo'lsa uyimga o'g'ri. O'g'ri emasmanmi? Sen o'g'risan. O'g'ri emasman. O'g'risan. O'g'ri emasman. O'g'risan sen. Mana bilyapsan o'g'rilikni. Qayerdan bilib o'tirsan o'g'riligini? Sen hozir video qo'yasan, mana shu gaplarni eshitib. Mana uyimni do'stlar nima qildi? Uyimda Do'stlar, o'zicha meni ko'mib ketdi u. Haqqoniy bo'ldi. Sandig'imni uxlatibdi. Qani? Ichi temirlarim bor Qani? edi. Qani uxlatgani? Do'stlar, o'zinglar hozir videoda ko'ringlar. Men Eshigimni uxlatdim. qulflab ketgan. Ha, bilganingmi qancha? U stop qilib turadi bu har doim. Hamma narsani uxlatib, kreativda narsalar oladi bu. Bu mana do'stlar, ishoninglar. Kreativda narsa oladi, sizlarga Oshim qani mana shuncha kovlagani? Bechalari deydi. Ha, Shuncha kreativ qildi, ko'rdinglar. Qani qilgani? Suv, telefon ur. Ha, uryapman. Qarab, qalb ko'raman. Voy, oyog'im og'rib ketdi. Men bormayapman. Shu uyqushi. Bloklarim bor. Almashdi, qurib tashlamaydi, bo'ldi. Do'stlar, uy qurib tashlaymiz. Eshikka sandalikka qarab turganlar. Nima aytgan ekan bo'ldi, topdi eshikka. Mana shu yerdan bo'lsa, O'g'lim yerga qarab qonga ketyapman, qon topib. Mana shu eshik bo'ladi. Bersagim qani mana shuncha musurlarim bor. G'orga uy quryapsan. Musurchalarni qara. Musorkachimisan? Qayta musorlarni ko'payib ketdi. Mana shu kelinchak qo'yamiz, qo'yamiz. Qo'yamiz, qo'yamiz. Keyin sandiqqa solamiz. Sandiqqa qo'yamiz. Narsalarni tashib tashlaymiz. Bu kerak. Shuncha bo'ldi. Buni uyga qo'yamiz. Versiya ham yana kerak ekan. Eshik qo'shimiz kerak. Ko'chada katta o'ynab yuribdi. Hozir mashina o'chiranjag'ini. Bo'ldi, haydab yubordi. Endi quramiz. Qurish kerak. Ketishyapti. Quramiz. Chak. Pastda nima qilsin bo'ldi? Blok qilamiz. To'parim sindimi? Nima bo'ldi? Yo'q. Voy, tosh topar olsam bo'ladi. Bor ekan sinabdi. 1 2 3 5. Blok tugadi. Voy, uray deymiz. Batın topishim kerak endi. Kech tushdi. Bobur, krovatimni ko'rmadingmi? Ya, krovat nega yo'qolyapti? Shu bitta joyga qo'yib qo'yganni. Tarafga ketdi. Voy, joyim ketgan. Pastini nima qilsin Bobur? Tushmaydi. Voy, Creeper! Yo'qol. Creeper ham tushdi. O'laman Bobur. Portlaydi. Zombi bu yoqda. O'ldim Bobur. Oho, yig'ilib oldi-yu bular. Bobur yordam ber. O'laman hozir. Qo'y, ba'zan jiddil zombi keladi. Bobur, sen kondan hali chiqmadingmi? Do'stlar, bu qismi tugadi. Nega? Voy, bo'ldi. Tugadi. Keyingi qismi chiqish uchun obuna bo'ling. Qani, let's go. Keyingi qismi chiqish uchun 500 obunachi kelsa, 500 obunachi bo'lsa, shunda. Unda xayr. Obuna bo'ling.